Xitoy musulmon uyg'urlar holatini o'zgacha ko'rsatmoqda. Pekin Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi ba'zi davlatlarning vakillarini Xinjiang Uyg'uristoniga chorladi. Bu siyosiy ayblov. Xitoy bir necha yilda xalqining hayot darajasini ko'tardi. Qator rivojlanayotgan davlatlar uchun Xitoy o'rnak bo'layapti. Bundan ular xavotirga tushmoqda. Xitoy milliondan ko'p musulmonni konslager kabi ulkan hibsxonalarda saqlamoqda degan tanqidlar kuchaymoqda. Pekin esa ular bor yo'g'i ta'lim tarbiya markazlari deb aytadi. Xinjiangga kelgan Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi ayrim diplomatlar ham Pekinni yoqlab chiqishmoqda. Har qanday shakldagi terrorizm insoniyatga qarshidir. 25 oydan beri mana biron hodisa sodir bo'lmadi. Menimcha Xitoy hukumatı va Xinjiang rahbariyati to'g'ri yo'l tutishmoqda. Xitoy maxsus ulkan hibsxonalarga tashlagan milliondan ko'p inson terrorchi emas, balki oddiy musulmon ekani aytiladi.